Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görmələr. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşlərinin qarşı alımız. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənəmsiz diqqətlər ekranımız olsun. Şi Jinping mədhiyələngən məqalənin öçürülüşü diqqət qozğumaqda. Xitay Kommunistik Partiyasının mühim yığını eçilivatqan bir paytdə Şi Jinpingni kökü götürüp yazılğan məqalənin Xitay orqan torbətlərindən öçürülüşü diqqət qozğıdı. Xitay Kommunistik Partiyası 20-ci növbətlik Mərkəzi Komiteti 3-cü ümumi yığını 15-ci iyul Beyjingdə eçilğan bolub, yığının tunji günüdə Xitayning rəsmi təşviqat orqanı Xinhua agentligida islahatçı Şi Jinping mavzuluq uzun məqalə elan qılınğan. Amma məzkur məqalə bir gündən keyin tuyuqsız öçürülgən. Məzkur məqalədə Şi Jinpingə islahatçı degan sifət bilan madhiya oqulğan bolub, onu Xitay Kompartiyasining sabiq raisi Deng Xiaoping bilan teng o'ringa qo'ygan. Bir qism analizchilar mazkur maqolaning o'chirilishining amaliyoti Xi Jinpingning siyosiy o'rnining inkor qilinishi ekanligini, bu qatimliq yig'inda Xi Jinpingning taxtdan tushishini talab qilishdek alohida ahvollarning yuz bergan bo'lishi mumkinligini ilgari surgan. Bir qism analizchilar bo'lsa, bu qarashga qo'shilmagan bo'lib, Xi Jinpingning hokimiyatida tavrinish bo'lganligi haqida hech qanday alomat yo'qligini, buning iqtisodiy jihatdagi chekinish bilan aloqasi bo'lishi mumkinligini bildirishgan. Yana bir qism analizchilar bo'lsa, mazkur maqolada Xi Jinpingni chekidan oshirib maqtayotganligini, bu sababli aks ta'sir paydo bo'lishidan ansirab, o'chirayotgan bo'lishi mumkinligini ilgari surishgan. Turkiyadagi a'lo natijaga erishgan Uyg'ur o'quvchilar mukofotlandi. 17 iyul İstanbul'un Safaköy rayonuna yerleşen Uyghur İlim ve Medeniyet Tetkikat Vakfı Zalı'da Ümit Terbiyeleş Programması'nın 4. nöbetlik Ümit Mükafatını tarqıtış mürasimi ötküzüldü. Faaliyet Sütuk Boğrahan İlim ve Medeniyet Vakfı, Şarq Türkistan Tetkikat Vakfı, Uyghur İlim ve Medeniyet Tetkikat Vakfı qatarlıq teşkilatlarının hemkarlığı da ötküzülgen bolup, Türkiye'deki tuluq otturgu köç imtihanıda yukarı numar alğan Uyghur okuqucular mükafatlandı. Mürasimga Sharq Turkiston inson huquqlarini ko'zlash jamiyatining bosh kotibi Abdulahad Udun riyosatchilik qildi. Mürasim Abdijalil Qarajimning Qur'on tilovati bilan boshlandi. Oldi bilan Sharq Turkiston ulamolar birligining raisi dotsent doktor Olimjon Bog'da so'z qildi. U so'zida hijratning aslida asli yurtini butunlay tashlab etib, hijrat zaminida xotirjam jon beqish bo'lmasdan, balki hijrat rayonidagi xotirjam vaziyatdan foydalanib, birlashib kuch to'plab asli yurtini ozod qilish ekanligini, shunga farzandlarni iymon aqida asosida bilimli qilib tarbiyalash kerakligini, hargizmi moddiy ma'ishatni oldingi qatorda sanaydigan qilib tarbiyalamaslik kerakligini alohida ta'kidladi. Sharq Turkiston tadqiqot vaqfining qurg'uvchisi dotsent doktor Erkin Akram ichilish so'zi qildi. U musulmonga ilm o'rganishning farz ekanligini, shuning uchun o'smirlar ilm o'rganishla emas, balki o'z sohasida olim bo'lishi kerakligini, ilgari borliq ilm sohasi musulmonlarning qo'lida ekanligini, shunga boshqalarga hukmronlik qilib kelganligini, buning uchun ilmga ahamiyat berishning bir ibodat ekanligini bildirdi. Arqadan Sutuq Boğraxan İlim və Mədəniyyət Vaqfının muavin rəisi Ömər Qaracım söz qıldı. O Sutuq Boğraxan Vaqfının mərhum ustaz Abdulhakim Xan Maqsumacımın yetəkçilikdə 2012-ci ilə qurulğanlığını, şundan biri Uyğur fərzəndlərinin tərbiyələnməsinə barlığını atab kəlivatqanlığını, yaxşı nəticəyə erişkən oququcuların ilim öyrənişi bilan birgə iman və itiqadını mı öyrənməsi kerakligini, ata-anaların mı bu nöqtəyə əhmiyyət verişinin zərur ikənligini tövsiyə qıldı. Arqadan Uyğur İlim və Mədəniyyət Tədqiqat Vaqfı rəisi Abdulahad Uçqun söz qılıb, vaqfının bina seti verib, barlıq təşkilatlar bilən həmkarlaşıb xizmət qılıb atqalıqını, bundan kiyimi barlıq təşkilatlarının Uyğur özmürlərinin ögünüş və uqış işlərini qollışını ümit qıldıqalıqını bildirdi. Arqadan cəmaat ərbabi Abdiqadir Yapcan söz qılıb, ilim ögünüşkə əhmiyyət biriş bilən birgə, Şərq Türkistan xalqının növətdiki vəziyyətiki köngül bölüşü kərəkdikini, xüsusən tört nərsinin əhmiyyətini tonu veriş kerakligini, ular bo'lsa o'zini tonish, onalarini tonish, yashayotgan muhitni, Xitoydan iborat dushmanni tonish ekanligini, navbatdagi Sharq Turkiston xalqi boshdan kechirayotgan xo'rliqdan qutulishning ilm orqali maydonga keladiganligini, bu ilm dushmanga qarshi turish bilan rolini joriy qildiradiganligini bildirdi. Ümit tarbiyalash turining mas'uli Salchiq universitetidan doktor Adiljon Ar Uyg'ur mukofotlash programmasining maqsadi va yetmakchi bo'lgan nishoni haqida to'xtalib, to'liq o'tirg'i ko'chish imtihoni ning
faqat ballarning ishi bo'lmasdan, balki ota-onalarning masalasi ekanligini, bu jihatda ota-onaning rolining intayin muhimligini, imtihonda yaxshi natija qo'lga keltirgan o'quvchilar uchun Turkiya va xalqaroda ishlarning ochildiganligini, bilimning insonni yuqori martabaga chiqaradiganligini, bundan keyin mazkur programmani texnomo kengaytirish planining borligini ta'kidladi. Faoliyatda bu yil Turkiyada to'liq o'tirg'i ko'chish imtihonida 497 dan yuqori nomor olgan bir o'quvchi birinchi darajalik mukofotga erishgan bo'lib, uningga olma markalik Xadri kompyuteri, ikkinchi va uchinchi bo'lgan ikki o'quvchiga birdan HP markalik Xadri kompyuteri, to'rtinchi va beshinchi bo'lgan ikki o'quvchiga birdan iPad mukofot berildi. Undan boshqa imtihondagi nomeri 400 dan 420 gacha bo'lgan o'quvchilarga 1000 liradan naqpul, nomeri 420 dan 450 gacha bo'lgan o'quvchilarga 2000 liradan naqpul, 450 dan yuqori nomer olgan barliq o'quvchilarga 3000 liradan naqpul mukofot berildi. Xitoydagi bir savdo sarayiga o't ketib 16 xitoy o'ldi. Xitoyning Sichuan o'lkasidagi bir savdo sarayida o't apti yuz berib 16 xitoy o'lgan, 80 ga yaqin xitoy qapsilib qolgan. Xitoy davlat qo'llarining xabarida bildirilishicha, 17 iyul Sichuan o'lkasining Zigong shahridagi bir savdo sarayida yuz bergan o't apitida 16 odam o'lgan bo'lib, yana necha o'nlagan xitoy qapsilib qolgan. Xitoy markaziy televiziya stansiyasi tarqatgan va ijtimoiy tarqat qo'llarda ham bahrlangan ko'rinishlarda Zigong shahridagi bir egiz binodan quyuq qora tutunning ko'kka ko'tarilganligi ko'ringan. Bildirilishicha, o't apiti binoning ostingi qavatidagi bir savdo sarayida boshlangan. Markaziy televiziya stansiyasining xabariga asoslanganda taxminan 30 odam qutqizib olingan bo'lib, shu joy vaqti kech soat 8 dan 20 atrofida o't o'chirilgan. Zigong shahrlik doiralar o't apti haqida dokulat e'lon qilgan bo'lib, dokulatda oshkorlanishicha, mazkur binoda 17 iyul yuz bergan o't apti voqeasining qutqizish xizmati ertasi sahar soat 3 da oxirlashgan. O't apti sababidan 16 xitoy o'lgan. Dastlabki tekshirishga asoslanganda, bu qitimqa o't apti qurilish xizmati sababli kelib chiqqan bo'lib, konkret ahvol texnomo tafsili tekshirilmoqdi. Bildirilishicha, o't ketgan bino jami 14 qavat bo'lib, voqea yuz bergan joyda nurg'un quyuq is tutak ko'kka ko'tarilgan. 1-chi, 4-chi, 5-chi va 6-chi qavatlarda o't manbasi bayqalgan bo'lib, naq maydondagi izlash qutqizish jarayonida 11 kishining kuyib ketgan jasadi bayqalgan. Xitoy Amerika bilan qoral suhbatini vaqtincha to'xtatganligini e'lon qildi. Xitoy Amerika bilan o'tkazayotgan qoral kontrol qilish va uning kengayib ketishining oldini olish to'g'risidagi suhbatini vaqtincha to'xtatganligini e'lon qildi. Xitoy Yer shari televiziya to'rining xabariga asoslanganda, Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Lin Jian Beijingda o'tkazilgan muxbirlarni kutib olish yig'inida bayonot e'lon qilib, Xitoy bilan Amerikaning qoral kontrol qilish va ularning kengayib ketishining oldini olish suhbatlariga aloqador siyosiy atmosferasining Amerikaning buzg'unchiligiga uchrganligini da'vo qildi. Rusiya bilan Ukraina asir almashtirdi. Rusiya bilan Ukraina o'rtasida asirga tushgan 190 askar almashtirildi. Rossiya davlat mudofaa ministrligi Ukraina bilan ikki tarafning jami 190 askarining o'zaro almashtirilganligini e'lon qildi. Ministrlikning bayonotida muzokaralar natijasida Ukrainada asirga tushgan 95 Rossiya askarini Moskvaga topshirganligini, buningga javoban 95 Ukraina askarining Kiyevga topshirib berilganligi qayd qilindi. Bayonotda Rossiya askarlarining asirlikdan qutulishiga Arab birlashma xalifaligi vositachilik qildi deyildi. Bayonotda yana asirlikdan qutqizilgan askarlarning ministrlikka qarashliq doktorxonalarda davolanishi uchun Moskvaga avatildiganligi qayd qilindi. Tramp Tayvan Xitoydan qo'rqitishimiz uchun Amerikaga pul to'lashi kerak dedi. Amerikaning sobiq prezidenti va navbatdagi prezident nomzodi Donald Tramp Xitoydan qo'rqitishimiz uchun Tayvan Amerikaga pul to'lashi kerak dedi. Angliyada chiqadigan muhofazachilar gazetasining xabarida bildirilishicha, Donald Tramp Bloomberg haftalik savdo jurnalining ziyorati jarayonida agar noyabrda o'tkazilgan prezident saylovida g'alaba qilsa, Amerikaning Tayvanni qo'g'daydigan yoki qo'g'dimaydiganligi to'g'risidagi savolga javob bergan. U Amerikaning sug'urta shirkatidan farqi yo'qligini, Tayvanning Amerikaga hech narsa bermaydiganligini o'tirg'i qo'yib, Xitoydan qo'g'dishimiz uchun Tayvan Amerikaga pul to'lashi kerak degan.
Trump yana Tayvanning Amerikadagi yerim o'tkizgich sanoatining hammasini dugidak egilib olganligini ilgari surib, bizning barliq o'zak tijoratimizni tortib oldi. Ular intayim boy. Men bizning sug'urta siyosatidan farqimiz bor deb qaramayman deganlarni qayd qilgan. Biden saylamdan chekinishi mumkin. Amerika prezidenti Joe Biden salomatlik ahvolida biror masala ko'rilgan ahvolda saylamdan chekinishi mumkinligidan bishorat berdi. Biden öz devleti üçün yaxşı işlərini qılğanlıqını və qılıdığan köp işlərinin barlıqını əskərtib, namzatlıqını davamlaşdırışını xalaydıqanlıqını bildirdi. O, devletnin özüge ihtiyaclıq işkərlikini təkidləb, yaş əqil payda qılıdı, dedi. Biden 5. noyabr ötküzüldüğün prezidentlik saylamadan qandaq bolğanda çekinişi mümkünlükü doğrusudaki sualğa, əgər salamətlikimde məsili görülsə, Yani doktorlar kelip salametlikinizde mundaq mesele bar dese çekinişi mümkün dep cevap verdi. Nöbette bir kısım demokratçılarımı Biden'nin saylamdan çekinişi üçün besim kılışını küçeytken bulup, onu çekinişke çakırbatkan demokratçı parlament azalarının sani 20'den aşkan. Hürmetli görmelerimiz, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Adik programımız görüşkice aman boğayızlar. Assalamu alaikum ve rahmetullah.